Do'stlar, mayizimizni udari keldi. Yaqinroq olib kelinglar. Короче, bitta videoda ko'rdim, mana shu mayizni 250 ming deb qo'ygan ekanda, mana. Yaqinlashtiraylik-da. Вообще zo'r. Mana do'stlar. Oh, oh, oh. Bitta tovoqqa qo'yaylik, hozir bitta laganga ko'rinsin. Mana. Kattaligi. Xullas, buni 250 emas, buni men agar ko'proq olinadigan bo'lsa 170 ham qilaman. Xullas, biz ham обзор qilaylik-da, layk bosib qo'yasizda. Endi ko'rgan edik, Sergelida bir bola bor ekan, Chaqchiqchon degan. Bizniki Aziz Chaqchiqchon bo'ladi. Endi nomimiz mana ko'ringlar. Deyarli bir gugurt qutidayda, gugurt qutisidayda xullas. Taqsimlab olaverasizlar mana do'stlar. Gugurt qutisidek. Endi mazasiga baho beramiz. Nechi litr? Oh, Mana oh, oh. 150 litr. Zo'r. 150 litr. Короче, обзор qildik. Boshqa narsalarimiz ham полный ko'p. Hammasidan bor. Asal, mayiz, полный. Mana tepada pistalar qop-qop bo'lib. Bosaverasizlar. Короче, manzilimizni ham aytib o'taylik. Manzil Sirdaryo Yangi Baxt bozorida. Chaqchiqchon. Короче, kelaverasizlar.